Sərpullik 6 farzand otası Muhammad Sharif har kuni ish topish umidida Kobulning ana shu yeriga keladi. Ba'zida ertadan kechgacha kutadi, ammo ish topilmaydi. Unga ko'ra, oilasi u yoqda tursin, o'z qornini to'yg'azishga ham qiynalmoqda. 2 kun ishlaman bir oyga, 2 kun. Ana bu yerdan ham oradan jeyman bir sulon beradi atada, aroqdagi ish topdingki, xudo merib berasan. Bu madan eshitmadik. Bu borlarga chora shunday qilib juramiz dega. Kunimizni o'tkazamiz. Ro'zg'ordan xabarimiz, uydan xabarimiz yo'q, eshitmadik yo'q. Oxirgi yillarda Afg'onistonda kun sayin ishsizlar soni oshib bormoqda. Oddiy odamlardan tortib, hatto o'qimishli qatlamgacha ishsizlikdan aziyat chekmoqda. Xorijga ish izlab ketganlarning mamlakatga ko'p sonda qaytayotgani ham muammoni yanada chuqurlashtirmoqda. Aloqa past majbur kelsa qishloqda nima qiladik? Berayotganda ish yo'q, paysamiz yo'q, berayotsangiz dala qilsangiz. Ketamiz qaytib uyimiz. Yana bir kvartiray baqa. Ish topilsa qandoq, shu yerga ish topilsa yaxshi. Xodanda o'zining vataniga ish topilsa ko'p yaxshi bo'ladi. Qancha odam xush bo'ladi. Men hozir Kobul shahridagi Kutaysangi mintaqasidaman. Ishchilar uchun bu joy so'nggi nuqta hisoblanadi. Bu yerda ishchilar tush bo'libdi ham hozir ish kutib turibdilar. Ular ish umidi bilan bu yerga kelgan, ish topilmagan taqdirda ular qo'shni mamlakatlarga ketishga majbur bo'ladi. Yaqin-yaqinlargacha ko'plab afg'onlar ish izlab qo'shni Eronga ketardilar. Ammo oxirgi vaqtlarda Eron iqtisodi jiddiy muammolarni boshdan kechirmoqda va xorijlar uchun ish imkoni ham cheklandi. Afg'oniston Mehnat va Ijtimoiy ishlar vazirligi yiliga 900 ming odam ishsizlar safiga qo'shilayotganini aytadi. Vazirlikka ko'ra, bu sondagi insonlarga ish topib berish imkoni yo'q. Ish so'rovchilarning soni yildan yilga kun sayin oshib boradi. O'zi shunday ham bir 2 million bekor bor, bunga qo'shiladi. Xo'p, buni hammasiga birdaniga javob aytib bo'lmaydi. Chunki millionlar ish yaratish uchun milliardlar pul kerak. Afg'oniston hukumati ishsizlik muammosini hal qilish yo'lida xususiy sektorni kuchaytirish kerakligini ta'kidlaydi. Afg'oniston iqtisod vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, mamlakatda 15 million kishilik ishchi kuchi mavjud. Bundan kamida 8 millioni ish bilan band va 7 millioni ishlamaydi. Ishlamayotganlarning 5 millionini ayollar tashkil etadi. Shafi Begog'li, BBC, Kobul.